Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnik ishqozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Class Jaguar 695 kombaynimiz sotiladi. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani degan. Texnikamizni holatini ko'rib turibsiz, ishlab turgan, soz holatda turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q. Faqatgina olish kerak, ipmanish kerak, saqqoni bosish kerak deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni batafsil akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Narxi 55 ming ozmas kam bor deb aytib o'tishgan. 99lik 471 1303 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Texnikalaringizni YouTube'ga, avtoelonimizga, AliExpress'ga reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'laning. Texnikalaringizni sotishga yordam beramiz. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'ysangiz, texnikalaringizni sotishingiz va olishingiz mumkin. Telegram kanalimizni selkasini ofitsiyaniga qoldiramiz, bemalol kirib a'zo bo'lishlaringiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus 1221.2 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 2012-yil ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada turibdi. Korobka ochilmagan, motor yangi, remont qilingan, balonlari yangi, makka urush kombayni ham bor ekan, uni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Yangi 2022-yil olingan, 20 gektar silos o'rgan deyapti. Traktorimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 20 ming dollar ozmos kam bor deb aytib o'tishgan. Yana batafsil ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Aylanma omoch ham bor deb aytib o'tishgan, 4 korpusli, uni ham sotamiz. Narxini kelishsak, bilga traktor bilan birga ham berib yuboraveramiz deb aytib o'tishgan. Kombaynning narxini esa 175 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 93lik 322 0050 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Kombaynni ham ko'rib turibsiz, mana shu kombayn, buni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyaga omad deb yozib qo'ying. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Ozgina bo'lsa ham, kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Like bosishni unutmasangiz, mehnatimizni navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan T28 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1989-yil ishlab chiqarilgan, dokumentlari bor. Traktorda holati o'rta holatda deb aytib o'tishgan, yurib turibdi. Qo'shimcha yana agregati, kaselkasi ham bor deb aytib o'tishgan, kaselkani ham qo'shib beramiz. Ikkalasi bitta joyga deb aytib o'tishgan. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni batafsil akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Video davomida kaselkasini ham rasmlarini tomosha qilishingiz mumkin. 94lik 576 44 27 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Videolarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Reklama xizmati bilan bog'lansangiz hamda har qanaqa texnikalaringizni sotishga yordam beramiz. Mashina ham bo'ladimi, traktor bo'ladimi, uy-joy bo'ladimi, qanaqa texnikalar reklama qilish kerak bo'lsa reklama qilib beramiz. Reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kultuvassamiz sotiladi. 60lik kultuvassa ishga tayyor, hamma joyi organ bor. So'zlar ishlaydi. Narxini 12 million so'm ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzur Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida ekan. Murojaat uchun telefonlar
99'lik 261 17 22 rakamlarına telefon kılıp yana batafsıl malumatını alışınız mümkün. 12 milyon aytılışı bu albatta ozmoz kamı bor. Ben bunu ekrandaki rakamlarına telefon kılıp batafsıl malumatını alışınız mümkün. Video roligimizin abone bulmasından 90% adamlar kuruyetken iken abone tükmesini bas koysanız sizden hırsan bulardık. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Prispad Porklas 55 imiz sotiladi. Manzil Namangan viloyatida ekan. Ishlab turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Narxini 21 million o'zmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 95lik 034 81 10 raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roligimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Texnikalaringizni YouTube orqali sotishni xohlasangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Reklama xizmati nomerlari 90lik 450 48 35 raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 28 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizning manzili Surxondaryo viloyati Qubqirg'on tumanida ekan. Dokumentlari bor, narxini 22 milliondan ozmoz o'tib beradigan joyi bor deb aytib o'tishgan. Telefon nomerlari 93'lik 288 95 96 rakamlarına telefon kılıp batafsil malumatını alışınız mümkün. Video roligimizde devamında bu teknikamızda zavallı bulgen roller hamur tomaşa alışınız mümkün. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mabodo qiziqadiganlar bo'lsa, mana bu ekranda ko'rib turgan MTZ80 tochka bir traktorimizning motori sotiladi. Bu texnikamizda manziliga keladigan bo'lsak, manzil Farg'ona viloyati Qo'qon tumanida ekan. Texnikamiz ishlab turgan texnika ko'p yurmagan, ishlatilmagan deb aytib o'tishgan. Narxini 1.5 ming dollar ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 88lik 820 33 83 rakamlarına telefon kılıp akamız bilan bağlanışınız mümkün. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Zalbal 130 imiz ham sotiladi. Srochniga narxini 11 ming dollar ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Holati yaxshi ishlab turgan texnika deb aytib o'tishgan. Texnikamizda variantga ham beriladi deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni akamizdan o'zdan olishingiz mumkin. 877 92 60 97lik 881 95 29 raqamlariga telefon qilib qolgan ma'lumotlarni akamizdan o'zdan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kanbayimiz sotiladi. Bu kanbayimizni ishlab chiqqan yili 2011-yil ishlab chiqarilgan. Motor qilingan, aybi yo'q, remontlari tayyor. Ishga tayyor soz holatda deb aytib o'tishgan bug'doy o'rishga tayyorlangan. Kamchiliklari yo'q. Narxini 30 ming dollar ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Telefon qilib batafsil yana qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 91lik 688 26 50, 88lik 624 47 42 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun bir donadan like bosishingizni iltimos qilib so'ragan bo'lardik. Iloji bo'lsa do'stlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolamiz. Videolarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Yangi kirganlar bo'lsa obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi chiqadigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingizga muvaffaqiyat bo'lasiz.
Texnikalaringizni YouTube'ga, Alex'ga, Avtoelon, O'zga, Telegram'ga sotishni xohlasangiz, reklama qilib, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardik. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 korpusli MTZ80.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz hamma joyi radnoy deb aytib o'tishgan. O'zini ikki soz holatda. Narximiz 80 million o'zimiz kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Jizzax degan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 93lik 301 55 31 raqamlari. Yana bitta nomerlari bor ekan. 93lik 296 43 21 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz hamma joyi radnoy, vidishlari ishlaydi, texnik holati a'lo darajada deb aytib o'tishgan. Narxini 150 million ozmas kami bor kelishamiz deb aytib o'tishgan. Barter ham bor deb aytib o'tishgan. Les 100 ga. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 956 11 83. Manzil Dinovda ekan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 28 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda manzili Qarshi viloyatida ekan. Texnikamizda narximiz 17 million ozmas kami bor deb aytib o'tishgan, sirochni sotiladi deb aytib o'tishgan. Texnik holati a'lo darajada ishlab turgan, soz holatda traktor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 88lik 312 0106 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz hamma joyi soz holatda ishlab turgan texnika deb aytib o'tishgan, rasxati umuman yo'q. Narxi 75 million ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 93lik 170 15 67 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video davomida qisqacha videosi ham bor, ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. Zadnimoslar bütün, karibka kocuklar bütün.
balavuzlar özünüki zavatsköy. Qishloq xo'jaliklari ishlaydi. Ko'tarib chirishlari tinoq. Qishloq xo'jaligi 740 qilingan. Onlar 15 yarım 50 foiz 60 foiz yarığı yok bütün. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Class Marker 55 zudlik bilan sotiladi deb aytib o'tishgan Koreya O'zbekistonda hali ishlamagan deb aytib o'tishgan narxini 13200 dollar ozmas kam bor deb aytib o'tishgan ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin 97lik 207 94 94 İkinci rakamları 99-850-005-07-62 rakamlarına telefon kılıp batafsil malumatını alışınız mümkün. Satıladığınız teknikalarınız bulsa reklama hizmetine bağlansanız YouTube'a, Alex'a, Afteylonuz'a, Telegram'a reklama kılıp veririz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Tiko rusumli mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamiz ishlab chiqqan 1997-yil ishlab chiqarilgan. Motor xadovoylari qilingan, narxini 1800 dollar ozmas kam bor deb aytib o'tishgan. Manzil Andijondaq. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 97lik 989-09-98 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Videolarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ham ulashsangiz xursand bo'lardik. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa reklama xizmati bilan bog'laning. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80.1 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1992-yil ishlab chiqarilgan. Vomlari ishlaydi, ishga tayyor soz holatda deb aytib o'tishgan. Narxini 80 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 99lik 518-26-16 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80.1 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizda motori qaramotor qo'yilgan, hamma joyi yangi qilingan, naqd ishlab turibdi deb aytib o'tishgan. 47 million ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil yana ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Manzil Samarqand viloyati Charxonda ekan. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali olishingiz mumkin. 97lik 575-55-08 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Texnikalaringizni YouTube'ga, Alex'ga, Afteylonuz'ga chiqarishni xohlasangiz, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Video roligimizni ko'proq odam ko'rishligi uchun bir donadan like bosib qo'ysangiz, sizdan xursand bo'lardik. Do'stlaringizga ham ulashing. Assalomu alaykum. Mana aka mashina. Mana. Chibaqi ham 850 tadan 1 tonna 700 oladi. Mana. Ha, kabina ko'taradigan ankratlarni ham yangi qo'ydik kecha. Mana. Salonlari. Mashinani mana. Ana maşine.
zavod ichib beraman. Chalitdi buraya yana. Sirozi. Ay, bismillah. Zo'r chiqishi. Ana mashina. Sirozi. Yon yana. Biladi joyda. Mana shu. Salom, mana ispanlik. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 traktorimiz ham sotiladi. Holatini ideal deb aytib o'tishgan, rollar dozator qilingan, motor tiniq ishlaydi, rasxoti yo'q deb aytib o'tishgan. Korobka zadni moslarda umuman shum yo'q. Moshina qilib remont qilingan deb aytib o'tishgan. Manzur Surxondaryo viloyatida ekan. Narxini telefonda gaplashamiz deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Akamizning do'stidan 97lik 808 96 98 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan YMZ traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda manzili Samarqand viloyati Narpay tumani degan. Texnikamizda narxini 25 milliondan o'tib beramiz deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 741 76 46 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, ekrandagi reklama xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Telegram kanallarimiz ham bor. Ofitsialiga o'tsangiz, Telegram kanallarimizga ham a'zo bo'lib sotishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ham yumuzi bo'lib, vidushi sotiladi. Buni ham vidushilari ishlaydi, vomlari ishlaydi, balonlari yangi qo'yilgan, rollar dozator, yili 1988-yil. Turbo kompressor puligi ham bor, qo'shimcha ko'rib turibsiz. Bu texnikamizda manzili Qashqadaryo viloyatida ekan. Narxini 7000 dollar ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 126 91 05 raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Video davomida tomosha qilishingiz mumkin. Texnikamizning ham videolari bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlarni to'liq akamizdan o'zingiz olishingiz mumkin. Ona o'sha yumizi vidushi oldilari tortadi mana. Mana u yerda richakda qo'shib ajratiladi. Rushnoyga o'xshaydigan richak qo'yilgan. Balonlari yangi. Mana 5 korpusli plugi. Mana shunday botib ketish uchun tosh qo'yganmiz. Vom ishlaydi. Mana yumuzi stoplari yonadi.
Ana yon boşları. Turbo kompressor. Ozdiqi stil tepaga qo'yilgan. Mana dozator. Joydan moy oqmaydi. Mana akkumulyatori 70li. Akalar mana shu yumizi. Mana uzoqdan holati. Mana apparatini yaqinda sten qildirib qo'ydim. Mana shu holatda yumizi. Mana saloni. Kalonkalari. Pardalari. Pardalari charchagan, boshqa qo'yish kerak. Magnitofoni.